o'n birinchi avgust kuni qirg'iziston markaziy saylov komissiyasi o'ttizinchi oktyabrda o'tadigan prezidentlik saylovida ishtirok etish uchun ko'rsatilgan nomzodlar soni ellik nafarga yetganini bildirdi ulardan to'qqiztasi siyosiy partiyalardan ko'rsatilgan qolgan qirq bittasi esa mustaqil nomzodlardir tahlilchilar fikricha saylov kuni yaqinlashgach mazkur nomzodlarning ko'pchiligi siyosiy partiyalardan ko'rsatilgan nomzodlar atrofiga birika boshlaydi ular muayyan bir nomzod foydasiga o'z o'rinlarini bo'shatib berishadi yoki saylovning birinchi bosqichidan so'ng o'ziga ovoz bergan saylovchilarni saylovning ikkinchi bosqichida boshqa bir nomzod foydasiga ovoz berishga chaqiradilar tahlilchilar bu holatni siyosiy chayqov jarayoni sifatida baholaydilar emi bu yerda baygi xizmat bo'yicha suylashuvlar bo'lishi mumkin albatta lavozimlar va'da qilinadi kuchli nomzod ikkinchi nomzodga agar men prezidentlikka saylansam senga mana bu lavozimni beraman deb va'da qiladi hozirgacha prezidentlikka nomzodlar adahan madumarov va umurbek suvanaliyevlar bu borada so'zlashuvlar olib borgani marat sultanov ham ularga qo'shilish harakatida ekani aytiladi ayni paytda bosh vazir almaz atambayev temir sariyev bilan mana shunday so'zlashuvlar o'tkazayotgani haqida gap bor dedi siyosatshunos tabildi akirov ammo prezidentlikka siyosiy partiyalardan nomzodlari ko'rsatilgan taniqli siyosatchilar bu kabi iddaolarni rad etishadi masalan atameken partiyasidan prezidentlikka nomzod umrbek chekabayev bunday siyosiy chayqovchilikka yo'l qo'yish saylovchilarga nisbatan hurmatsizlik ekanini aytadi kompromisni kela turgan masalalar bor <laughs> kompromis ola turgan уvag bor o'z Öz o'zidan siyosatchilar orasida kompromiss kerak lekin saylovga kirishganingdan keyin har qanday kompromis ortga suriladi saylovda hamma narsani saylovchi hal qiladi dedi umrbek tekebayev biroq qirg'iz matbuoti va siyosatshunoslari siyosatchilarning bunday e bildiruvlarini shubha ostiga oladi gazetalarda deyarli har kuni qaysi siyosatchi yoki partiya qaysi nomzod bilan yashirin so'zlashuvlar olib borayotgani to'g'risida ma'lumotlar ochiqlanadi qirg'iz matbuotiga ko'ra yashirin so'zlashuvlarda nomzodlarning moliyaviy imkoniyatlari qaysi viloyat yoki hududga ta'sir o'tkaza olishi va xalqaro miqyosdagi aloqalari hisobga olinadi o'z Öz o'zidan bu kabi imkoniyatlari keng real nomzodlar atrofiga ko'proq ikkinchi darajali nomzodlar birlashishga intiladi bugun o'sha ostida suylashuv yurgizib janubiy viloyatlarga ta'sir o'tkaza olmaydigan nomzod mazkur hududda nufuzli bo'lgan nomzod bilan muzokara o'tkazadi va shimoliy hududda ta'sir kuchiga ega bo'lmagan nomzod bu hududda ta'sir doirasiga ega bo'lgan nomzod bilan tandem tuzishga harakat qiladi deydi tahlilchi idris qubatbekov elmurod ozodlik radiosi bishkek